avvalgi suhbatlarimizda ham ta'kidlab o'tgan edik, o'zbeklar demak to Muhammad Shayboniy xon bizning yurtimizga kirib o'zini hokimiyatni o'rnatguniga qadar o'zbeklar demak hozirgi Qozog'iston cho'llarida, Dashti Qipchoqlarda asosiy ishi talonchilik bilan shug'ullangan bir qabilaning ismi hisoblanadi. Umarshayx Mirzo qoshida qilich chopib edi. Demak, Qosimbek Qavchin Umarshayx Mirzoni qoshida qilich chopib edi. Bundan murod Umarshayx Mirzoni qoshida navkar ham bo'lgan. Chunki zotida sultonlik bo'lgan, zotida beklik bo'lgan yoki asl zoti sohiblari bo'lgan. Masalan, ota-bobosi o'zining nasl-nasabini to'g'ri saqlab kelayotgan odamlarning xatti-harakatlarida pastkashliklar bo'lmaydi. Ya'ni zot pastlarga qilinadigan muomala va ulug'larga qilinadigan muomalaning farqi bo'ladi. Va qaysi o'rinda, demak, o'zini haqqini talab qilish kerak, qaysi o'rinda biroz chidab turish kerakligini Bobur juda yaxshi bilgan va bu narsa keyingi sahifalarda ham keladi. Va Zahiriddin Muhammad Boburni o'zi boradi. Va borgandan keyin aynan shu ishni boshlab turgan o'sha yerdagi bebosh navkarlarni 2-3 tasini boshini o'sha ondaya uzib tashlaydi Bobur. Va hamma darhol o'z-o'zidan yo'l ochib, Kobul hokimi chiqib ketishiga sharoit yaratiladi. Ya'ni o'sha paytda Bobur o'zini kimligini ko'rsatgan va bu bilan hazillashib bo'lmasligini hamma darhol fahmlagan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Robbi yassir va la tu'assir va tammin bil khair. Robbi ishroh li sadri va yassir li amri va hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Boburnoma suhbatlarda davom etamiz. Demak, Boburnomaning avvalgi sahifalarida biz Umar Shayx Mirzoning xonadoni bilan tanishib oldik. Zahiriddin Muhammad Bobur o'z padari buzurgvorining ayollari farzandlari haqida ma'lumot bergan edi va umarosi deb atalgan qismga keldik. Va biz yuqorida bir necha amirlar bilan, ya'ni o'sha umaro so'zining ma'nosi amir ekanligini hisobga oladigan bo'lsak, Xudoyberdi Temurtosh, Hofiz Muhammadbek Doldoy, Hoja Husaynbek, Shayx Mazidbek, Ali Mazidbek, Hasan Yaqubbek kabi insonlarni tarjima holi, ularning tabiati va qisqacha tarixlari bilan tanishdik. Bugun esa kelgan joydan davom etamiz. Yana bir Qosimbek Qavchin edi deb yozadi Zahiriddin Muhammad Bobur. Demak, navbatdagi Umar Shayx Mirzoning umarosining ismi Qosimbek Qavchin. Qadimiy Andijon qo'shin beklaridan edi. Hasan Yaqubbekdan so'ng mening eshigimda sohib ixtiyor o'ladi. Oxir umrigacha ixtiyor va e'tibori ortdi, o'ksimadi. Mardona kishi edi. Bir martaba Koson navohisini chopqon O'zbekning keyinicha borib yaxshi bosdi. Umar Shayx Mirzo qoshida qilich chopib edi. Yassi kechit urushida ham yaxshi chopqovlashdi. Qazoqliklarda Masiha Kohistonidan Sulton Mahmudxon qoshiga bormoq azimati qilg'onda Qosimbek ayrilib Xisravshoh qoshiga bordi. Tarix 910da kim Xisravshohni olib Kobulda muqimni qabadim. Qosimbek ul fursatda keldi, yana burnog'idek o'q, rioyat va shafqat qildim. Turkman hazorasini darayi xushda chopqonda Qosimbek bavujudi qarilik yigitlardan yaxshiroq yurgan jihatidan Bangish viloyatini juldu berdim. So'ngra Kobulga kelganda Humoyunga bek'atga qildim. Zamini dovarni olg'on fursatlarda Tengri rahmatiga bordi.
musulmon va mutadayyin va muttaqi kishi erdi va shubhalik taomdan parhez qilar edi. Ro'yi va tadbiri bisyor yaxshi edi. Xeyli mutoyiba qilur edi. Bavujudi kim ummi edi, xushtabona zarofatlar qilur edi. Demak, Qosimbek Qavchin haqidagi ma'lumotlar shundan iborat. Yozuvchi Pirimqul Qodirovning Yulduzli tunlar romanini agar yodlaydigan bo'lsak, bu romanda Qosimbek juda Boburni eng yaqin odami, demak, hamisha uni qo'llab-quvvatlab turgan, to'g'ri maslahatlar ko'rgazgan, sadoqati va xizmatni ayamagan inson sifatida ta'sirlangan. Va albatta bu bejiz emas, chunki mana ko'rib turganimizdek, Qosimbek Qavchin haqida Zahiriddin Muhammad Bobur iliq fikrlarni aytayapti. Andijon qo'shin beklaridan edi. Qadimiy Andijon qo'shin beklari. Ya'ni bu yerda qadimiy Andijon qo'shin beklari degan jumlaga e'tibor berish kerak bo'ladi. Demak, qo'shin beklari endi qo'shin bu bilamizki, demak, lashkar, harbiy, demak, navkarlar to'plami va qadimiy qo'shin beklaridan murod bu, demak, eskidan, avvaldan, balki ota-bobosi qo'shinda bek bo'lib xizmat qilganini bildiradi. Ya'ni qo'shindagi beklik boshqa bir masala, ulusni ichidagi beklik alohida masala. Chunki qo'shindagi beklik, demak, qo'shinning ichida bugungi kunda aytadigan bo'lsa, kapitan yoki mayor yoki polkovnik kabi harbiy rutbalar bo'lsa, demak, beklar ham qo'shin beklari ham xuddi mana shunday, demak, qaysidir ma'nodagi rutba egasi hisoblangan. Hasan Yaqubbekdan so'ng mening eshigimda sohib ixtiyor o'ladi. Avvalgi suhbatlarimizda gaplashdikki, shahzodalar va podshohlarning sohib ixtiyor eshigi bo'ladi. Ya'ni eshigining sohibi bo'ladi yoki eshik ixtiyorining sohibi bir ishonchli amaldor bo'ladi. Bu uning ichki va tashqi ishlariga, ya'ni qaysi ma'noda oilaviy ishlariga ham, farzandlarining tarbiyasiga ham, podshoh xonadonining ta'minotiga ham, uning asosiy maslahatchiligi vazifasini ham o'taydi. Yaqubbek Hasan Yaqubbek degan odamdan keyin mening eshigimda sohib ixtiyor o'ladi, deyaptiki, oxir umrigacha ixtiyor va e'tibor ortdi, o'ksimadi. Demak, umrini oxirigacha to ajal yetgunicha uning e'tibori, hurmati Boburning nazdida yuqori bo'ldi, o'ksimadi. O'ksimoq degan so'zning tarjimasi bu o'zimizning sof turkiy til, o'zimizning ona tilimiz. O'ksimoq bu kamaymoq deganidir. O'ksik dil dedi-ku, o'ksik ko'ngling o'ksimasin, ko'ngling kamaymasin degani. Ya'ni ko'nglingda qayg'u ortib, quvonch kamaymasin degan bir ma'no. Mardona kishi edi. Endi e'tibor bergan bo'lsak, bu odamni qo'shin beki deb aytdimi? Demak, mardona bo'lish tabiiy. Mardona edi va uning urushlarini sanayapti. Koson navohisini chopqon o'zbekning keyinicha borib yaxshi bosdi. Koson navohisi. E'tibor berib yana bir nuqtaga diqqat qaratishimiz kerakki, o'zbek, ya'ni Zahiriddin Muhammad Bobur asarida o'zbeklarning, ya'ni o'zbeklarning chopqini haqida ko'p gap boryapti. Otasi ham hozirgi Janubiy Qozog'istonda Samarqand navoxisini o'zbeklar bosganining orqasidan borib, ularni olib ketgan hamma narsalarni olib kelib Samarqandliklarga tarqatdi, lekin haq talab qilmadi deb eslab o'tgandi Bobur. Va bu yerda ham aytayaptiki, demak, o'zbek Koson navoxisini bosqanda deyapti. Demak, navohi degani nohiyalar, ya'ni mahallalar yoki qishloqlar, ko'chalar. Demak, Kosondagi mahallalarni o'zbeklar bosganida, bosqin qilganida, ularni orqasidan borgan, ya'ni keyinicha borgan. Mana keyinicha bor deb aytayapti. Demak, Qosimbek Qavchin ularni keyinidan borib, ularni yaxshi bosdi, ya'ni ularni mag'lub qildi. Mag'lub qildi deb aytayapti. Va shu yerda bilamizki, avvalgi suhbatlarimizda ham ta'kidlab o'tganidik, o'zbeklar, demak, to Muhammad Shayboniy xon bizning yurtimizga kirib o'zini hokimiyatni o'rnatguniga qadar o'zbeklar, demak, hozirgi Qozog'iston cho'llarida, Dashti Qipchoqlarda asosiy ishi talonchilik bilan shug'ullangan bir qabilaning ismi hisoblanadi. Va keyinchalik bu ism butun bizning yurtimizga berildi 1924-yil. Nima uchun bu ma'lumotni takror aytyapmiz? Chunki o'zbek deganda Temur tuzuklarida ham Zahiriddin Muhammad Boburning biz o'qiyotganimiz asarida ham hamisha tanqidiy, salbiy munosabatda uchrayotganini ko'rib turibmiz. Temur ham o'zbeklarga qarshi kurashib o'tgan, Zahiriddin Muhammad Bobur ham va uni deylik atrofidagilar ham, otasi ham o'zbeklarga qarshi kurashib o'tyapti. Demak, o'zbek xalqi qadimda shunchalik bir bosqinchi xalq bo'lgan ekanda, madaniyatsiz xalq bo'lgan ekanda degan tushuncha kelib chiqishi tabiiy.
va nima uchunda biz O'zbekiston deb ataladigan bo'lsak, bizning o'tmishimiz shundaymi degan o'y bo'lishi tabiiy. Zotan biz ayrim o'rinlarda ba'zi bir insonlarni ilm-fanga aloqador bo'lgan yoki bo'lmagan, biroz tarixdan xabardor insonlarni aynan o'zbek millati, o'zbek xalqi to'g'risida ana shunday xulosalari borligini bilamiz. O'zbeklarning qo'ldan yozuv, chizuv ishlari kelmaydi. Ular intellektual jihatdan rivojlangan xalq emas. Ular faqat mushtlashishni bilishadi. Shuning uchun ham olimpiada o'yinlarida faqat boksga o'xshagan, kurashga o'xshaganlarda g'olib bo'ladi. Boshqa aqliy salohiyat talab qilinadigan jabhalarda o'zini ko'rsata olmaydi. O'zbeklar shuning uchun o'rislarga demak, aqliy jihatdan tobe yoki boshqa millatlarga tobe bo'lish kerak degan qarashlar hozir ham kezib yuribdi. Va mana shu aynan shu qarashlar sababli ham o'zbek degan nomga nisbatan bo'lgan ba'zi bir salbiy munosabatlardan ko'z yuma olmaymiz. Zotan mana o'zimizning tariximizda o'zimizni ota-boboyimiz deb bilgan Temur va Bobur ham o'zbeklarga nisbatan shunday munosabatda bo'lyapti. Unda biz nahotki shunday xalq bo'lsak degan o'rinli bir savol paydo bo'lishi tabiiy. Chunki tarix kitoblarida ham va hozirgi O'zbekiston tarixi kitoblarida ham o'zbek degan so'zni kelib chiqishi bilan bog'liq, uning etimologiyasi bilan bog'liq bir qancha muammoli nuqtalar bor. Siz tilshunos olimlarga o'zbek degan so'z qayerdan kelib chiqqan desangiz, javob berishlari biroz qiyin kechadi. Masalan, Oğuz begidan kelib chiqqan deb aytadi ba'zilar. Bular o'sha turkiylarning Oğuz, demak, qavmiga mansub insonlar asosan shuni ilgari surishadi. Yana bir toifa esa O'zbekxon davlat tuzganida dasht chiqibchoqda. Ana shu O'zbekxonning ulusi O'zbek ulusi deyilardi. O'sha O'zbek ulusi deylar O'zbek deb ataldi deb aytishadi. O'ziga bek deydi. O'ziga bek degan so'z mutlaqo xato va mutlaqo bo'lmagan narsa. Hech qachon bunaqa deb so'zga etimologiya berish to'g'ri kelmaydi. Ikkita variantdan bitta O'zbekxon ulusi varianti menimcha tarixiy haqiqatga yaqinroq bo'lsa kerak. Va o'sha O'zbekxon ulusining qoldiqlari, keyinchalik Abulxayrxon davlati bor edi, O'zbekxonning davomchisi. Bu Mirzo Ulug'bekka zamondosh bo'lgan podshoh edi, to'g'rimi? Abulxayrxon. Abulxayrxon bilan Mirzo Ulug'bek quda ham bo'lgan. Abulxayrxonga o'zining Robiya Sultonbegi degan qizini bergan. Ya'ni aytmoqchimanki, O'zbekxon, o'zbek degan so'z qayerdan kelib chiqdi desa, aynan o'sha O'zbek ulusidagi, demak, xalq, o'zbek ulusidagi, demak, qavmni biz o'zbeklar deb atasak to'g'ri bo'ladi. Va bundan tashqari turk, Abu Turk deb avvalgi suhbatimizda bir aytib o'tgan edik, tarixiy o'sha Alisher Navoiy asarlarida, Shajaray Turk va tarokimalarda keladigan ma'lumotlar. Deylik, Nuh alayhissalomning nevarasi, Yafasni o'g'li turk va turkning avlodlarining ichida o'zbek degan odam bo'lgandi. Mana shu variantni ham, deylik, bir variant sifatida taqdim qilishimiz mumkin. Ammo demak, o'zi sof o'zbeklarning demak xususiyatlari talon-torojdan shug'ullanganligi, jangari bo'lganligi, asosan ko'chmanchilik bilan mashg'ul bo'lganligi bu rad etib bo'lmas haqiqat. Va bu o'zbek deganda aslida ulug' bir turkiy qavmning bitta shoxobchasini nazarda tutiladi. Juda katta bo'lgan turkiy qavmning bir shoxobchasi hisoblanadi. Va bugun bizni yashab turgan mamlakatimizga O'zbekiston deya nom berilishi o'sha shoxobchadagi kichik bir qavmni nomini davlat nomiga olib chiqilgan xolos. Ya'ni bu qanday tushunish kerak? Masalan, bizda minglar bor, qirqlar bor, avvalsa yuzlar bor, qo'ng'irot bor, qiyot bor, qozoq bor, qirg'iz bor, qarluq bor, o'g'iz bor va hokazo. Ya'ni turkiy millat o'zi bir qancha urug'lardan iborat, bir qancha qavmlardan iborat. Va shularning ichidan asosan o'zbek degan nom bu yoqqa olib chiqildi. Buni sabab albatta Shayboniy xonning keyin biz yurtimizga kelib o'rnashgani, shu yerda o'zini davlatni tuzgani bilan bog'liq va Shayboniy xon timsolida bizning yurtimizda, bizning tariximizda davlatchilik yana bir karra yuksaldi. Ya'ni Shayboniy xon haqiqatan katta shaxs edi, buyuk shaxs edi. Davlat qura oldi u. Temuriylar saltanati barbod bo'ldi. Temuriylar saltanati o'zi kuch-quvvatdan ketib bo'lgan edi. Ma'naviy, siyosiy, harbiy, iqtisodiy, ijtimoiy tanazzulga yuz tutib bo'lgan edi. Ular nura bo'lgani uchun Shayboniy xon uni o'zini kuchi bilan egalladi va Temuriylarning o'rniga yangi davlat tuzdi. Shayboniylar davlati. Va mana shu Shayboniylar davlati O'zbeklar davlati edi. Va mana shu Shayboniylar davlati chin ma'noda Temur davlatining vorisi bo'ldi, ya'ni o'rniga keldi. Bu degani Temur davlati uni o'z ixtiyor bilan bermadi, balki Temur davlatini o'rnini egalladi shu yerda. Va shundan keyin o'zbek degan nom ommalashdi. Demakki, o'zbek qavmi kelib bizni mana shu yerlarimizga o'rnashdi, biz ota-bobolarimiz. Va shu tariqa bu murakkab etnik jarayon. Bu masala juda ko'p tortishuvlarga sabab bo'lyapti, juda ko'p deylik bahslarga sabab bo'layotgan bir masala, ammo bir nuqtani bilish kerakki,
Bu zemin bizni demek mana shu ikkita daryo orasidagi joylashgan bu zemin qadimiy zemin, muborak zemin, tabarruk zemin ve biz mana shu zaminning farzandlarimiz ve asosiysi turkiy qavmlar yashab kelgan qadimdan turkiy qavmlar yashab kelgan zemin va barcha turkiy millatlar o'zaro qon qardosh. Ularni birdan ortiq, birdan kam joyi yo'q. U Uyg'ur bo'lsin, u Ozarbayjon bo'lsin, u turk bo'lsin, turkman bo'lsin, qayi bo'lsin va hokazo. Ya'ni hammasi demak bitta otaning farzandlari, hammasi mana shu demak joyga Alloh tomonidan demak jo'natilgan mana shu joyda yashaydigan bir millat, bir qavm. Yana mabodo keyingi sahifalarda o'zbek chopquni, o'zbeklar deb Boburni bir deylik husumat ma'nosidagi yoki bir düşmanlik ma'nosidagi ifodalarga duch kelsak, ajablanmaslik uchun bu sharhlarni berib o'tdim. Va aslida bizni yurtimizga O'zbekiston degan bir nomni berilishi ham bu bevosita deylik bizda bir hujjat yo'qki, mana shu yerda yashayotgan xalq o'zi yig'ilib, 1924-yil O'zbekiston Sovet demak respublikasi tashkil qilingan bo'lsa, Sovet sotsialistik respublikasi tashkil qilingan bo'lsa, shu nomni kim o'zi bizga berdi? Degan hali savolni men javobini ko'rganim yo'q. Deylik o'sha paytda davlatni birinchi demak rahbari deb Yo'ldosh Oxunboboyev, tayinlangan bo'lsin, keyin Usmon Yusupov o'tirgan bo'lsin, keyinchalik turli rahbarlar bu yurtni demak Sovet demak ittifoqining vassali sifatida bir avtonom respublika sifatida boshqarilgan bo'lsin. Ammo hech bir yerda O'zbekiston degan nomni bizga kim berdi degan savolga aniq javob yo'q. Buni yig'ilib Mahmud Xo'ja Behbudiy, Abdurauf Fitrat, Abdulla Qodiriy, Abdulla Avloniy degan odamlar yig'ilib olib, mana shu mamlakatimizga O'zbekiston deb nom beraylik deb o'ylab topishdimi? Yoki chetdan kelgan biror bir kelgindi, mana shu O'zbekiston deb nom beraylik deb o'ylab topdimi? Bu ham hali savol ostida, hali yechilmagan masalalardan biri. Chunki bizning milliy davlatchiligimiz tarixida 1917-yil tashkil topgan Turkiston muxtoriyati bizning sof milliy davlatimizdi va ular o'zlariga Turkiston degan nomni ixtiyor qilishgan edi. Shuning uchun bu bilan men bugun O'zbekiston Respublikasini O'zbekiston degan nomini bir shubha qo'ymoqchi emasman. Chunki biz O'zbekiston farzandimiz, o'zbekmiz, o'zbegim deb shu paytgacha deylik o'zimizni tanitib kelyapmiz, shu nom bilan tanildik dunyoga. Mana shu xalqning nomi, shu hududda yashaydigan xalqning nomi o'zbek sifatida yer yuziga demak taralib, tarqalib kelmoqda. Ammo tarixiy haqiqatlardan yuz burib bo'lmaydi va bu narsalarni ham bu narsalar hali mulohazali, muhokamali va tadqiqqa muhtoj bo'lgan masalalardan. Shuning uchun mana shu o'rni kelganda shu gaplarni aytib o'tyapman. Umar Shayx Mirzo qoshida qilich chopib edi. Demak, Qosimbek Qavchin Umar Shayx Mirzoni qoshida qilich chopib edi. Bundan murod Umar Shayx Mirzoni qoshida navkar ham bo'lgan. Yassi Kechit urushida, demak, Yassi Kechit degan bir urushda ham yaxshi chopqovlashdi. Yassi Kechit degan urush, demak, Yassi Kechit degan joyda bo'lgan bir urush bo'lsa kerak. Qazoqliklarda Masiha Kuhistonidan demak, qazoqliklarda degan so'zning ma'nosi qazoqlik degan so'zning tarjimasi bu ko'chmanchilik yoki surgunda yurish yoki badarg'a bo'lib yurish degan ma'noni bildiradi. Demak, qazoqliklarda degandan murod surgun bo'lib yurgan paytlarda yoki ko'chmanchi bo'lib yurgan paytlarida Masiha degan Kuhistonda endi ba'zilar buni mana bu yerda Mascho bo'lishi ham mumkin deyapti. Sultan Mahmudxon qoshiga borib azimat qilganda. Demak, unda Bobur o'zini aytayapti. Ya'ni qazoqliklarda deyishdan murod o'zim surgun bo'lib, badarg'a bo'lib, uysiz bo'lib, joysiz bo'lib yurganimda Masiha degan Kuhistondan, ya'ni shunaqa bir joydan Sultan Mahmudxonning qoshiga, tog'asini qoshiga borishga qasd qilganida, azimat qilganda Qosimbek mendan ayrildi deyapti. Qosimbek demak Boburni o'sha paytda tark qilgan va Xusrav shoh degan odamni qoshiga ketgan. Demak Qosimbekni Boburga nisbatan qilgan yakka yagona demak xatosi shu, ya'ni sadoqatsizligi shu. Tarix 910da kim Xusrav shohni olib Kobulda muqimni qabadim. Demak 910da, tarix 910da bu hijriy tarix 910 nazarda tutilmoqda. Mana shunda Xusrav shohni olib, Xusrav shohni yengdim va Kobulda muqimni qabadim deydi. Demak, Kobulda muqimni qabadimdan murod Kobul hokimi muqim degan odam nazarda tutyapti. Buni tarix hali kelgusi sahifalarda bayon qilinadi. Xusrav shoh bir pastkash bir podsho bo'ladi. Bu Hisor degan joyda, Hisor qo'rg'onida podshohlik qiladi. 30 ming lashkari bo'ladi Xusrav shohni. U zoti o'zi uni zotida podshohlik bo'lmaydi. Ya'ni u zoti xonlardan bo'lmaydi. Oddiy bir demak past tabaqali qatlamdan chiqqan
odam bo'ladi va shuning uchun pastkashlikdan qaytmaydi. Chunki zotida sultonlik bo'lgan, zotida beklik bo'lgan yoki asl zoti sohiblari bo'lgan, masalan, ota-bobosi o'zini nasl-nasabini to'g'ri saqlab kelayotgan odamlarning xatti-harakatlarida pastkashliklar bo'lmaydi. Pastkashlikdan murod nima? Demak, yomon ishlar, harom ishlar, odamlarning ustidan bo'xton qilish, chaqimchilik va hokazolar. Agar kimki shu ishlar bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, bo'xton bilan pastkashlik bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, bu uning zoti pastligiga dalolat qiladi. Zoti past degani bu qul avlodidan chiqqan degani. Chunki qullarning orasida bunaqa mayda gapliklar ko'p bo'ladi. Va Xusrav shoh ham ana shu qatlamga mansub edi va bir taqdir taqozosi bilan yoki falakning gardishi bilan davlat tepasiga kelib qolgan bir odam edi. Bobur uni yaxshi bilardi. Ustozim Akrom Dehqon mana shu Boburnomadagi bir muhim nuqtaga e'tibor qaratgandilar. Zahiriddin Muhammad Bobur Mavarannahrdan chiqqanda Hirotga boradi. Hirotda Husayn sultonning, Sulton Husayn Boyqaroning o'g'li Badiyuz Zamon va Muzaffarning mehmoni bo'ladi. Ular Zahiriddin Muhammad Boburga Alisher Navoiyning uyini berishadi. Alisher Navoiyning uyida Bobur yashaydi o'sha bir muddat. Va Badiyuz Zamon Mirzo bilan bo'lgan bir uchrashuvda Temuriylar xonadonidagi podshohlarga ko'rsatiladigan hurmat, ehtirom munosib darajada Boburga ko'rsatilmaydi. Va Bobur uyiga kelgandan keyin odam jo'natib aytadiki, men Badiyuz Zamon Mirzoni qoshiga kirganimda u o'rnidan men uchun turmadi deb aytadi. Men uchun o'rnidan tursin, chunki men yosh yigit bo'lsam-da falon marta urush qildim, Shayboniyxon bilan kurashganman, o'ziga yarasha obro'yim bor deb xat jo'natadi. Xabar jo'natadi. Va keyingi safar podshoh oldiga kirganda Badiyuz Zamon o'rnidan turib Boburni kutib oladi. Holbuki Badiyuz Zamon o'zi Boburning otasi teng odam edi. Mana shu yerda nima uchun Badiyuz Zamonga Bobur hurmat talashib yoki o'zining ehtiromini talab qilib, qadrini talab qilib chiqdi? Chunki Badiyuz Zamon zoti pok bo'lgan podshoh zoda edi va u bu narsani to'g'ri tushunardi va bu o'ziga teng bo'lgan maqom egasiga yetarli hurmat ko'rsatardi. Ammo Xusrav shoh bilan Bobur o'rtasida ham bir uchrashuv bo'ladi. Xusrav shoh Boburga past nazar bilan qarab behurmatlik qiladi. Bobur indamaydi. Chunki u bilardiki, agar bu o'rinda o'zini qadrini talab qilsa, Xusrav shoh qo'rqmasdan Boburni qatl qilib yuborishi mumkin edi. Ya'ni zoti pastlarga qilinadigan muomala va ulug'larga qilinadigan muomalaning farqi bo'ladi va qaysi o'rinda, demak, o'zini haqqini talab qilish kerak, qaysi o'rinda biroz chidab turish kerakligini Bobur juda yaxshi bilgan va bu narsa keyingi sahifalarda ham keladi. Eng qizig'i, mana shu Xusrav shoh Boburni eng yoqtirmagan odami huzuriga Qosimbek Qavchin ketgan. Va aytayapti davomida, Qosimbek ul fursatda keldi deydi. Ana shu fursatda Xusrav shoh bilan bo'lgan bir kichik to'qnashuvda Bobur Xusrav shohning ustidan g'olib bo'ladi va nima voqea ro'y beradi? Bir savol qiziqtirsa kerak. Qanday qilib 246 kishi bilan Mavarannahrdan qochib chiqib ketgan Zahiriddin Muhammad Bobur Kobulni borib egallab oldi degan savol ko'pchilikni qiziqtirsa kerak. O'sha paytda Xusrav shoh Kobulga qo'shin tortib kelayotgan edi. Va mana shu yerda Xusrav shohning 30 ming askari bor edi. Ular baribir Xusrav shohning kimligini bilishardi. Xusrav shoh o'zi tagi bezori, ya'ni qaysi ma'noda qaroqchi bir odam bo'lganligi uchun qo'shini bizni boshimizda bunday bir past nasabli inson turmasin, balki haqiqiy podshoh tursin degan talabda bo'lgan. Va Zahiriddin Muhammad Bobur va Xusrav shoh to'qnashganida qo'shin Bobur bilan jang qilishdan bosh tortadi va bir ovozdan Boburga taslimiyat izhor qilishadi. Va shu tariqa Bobur bir lahzada 30 ming qo'shinni rahbarga aylanadi. Va tabiiyki, Boburda bu salohiyat bor edi. Qolaversa uning jasorati, shuncha yurishlarda ham dushmanlar yengilmasdan mardona turib kelayotgani, mardona bo'lib kelayotgani hammaga ma'lum edi, dog'i taralgan edi. Shuning uchun 30 ming kishilik lashkar Boburga o'z ixtiyorini hech qanday ikkilanmasdan topshiradi. Va Xusrav shoh bilan o'shanda Bobur to'qnashadi, ammo Bobur undan qasos olmaydi. Va mana shu qo'shin bilan Bobur Kobulga kirib keladi va Kobulni zabt qiladi. Kobul urushsiz zabt qilingan Boburga. Ya'ni bu qo'shin qarshida jang qilishni xohlamagan. Va shu kitobda hali keyingi sahifalarda o'qiymizki, podshoh, ya'ni Kobulni hokimi urush qilmayman deydi, faqat bitta shart, men butun o'zimni mol-mulkimni olib shahardan chiqib ketaman deb aytadi. Bobur bunga rozi bo'ladi. Va shahardan xazinasini olib chiqayotganda juda ko'p tuyalarga oltinlar yuk bo'ladi. Va bu qadar katta xazina borligini hech kim tasavvur qilmagan edi.
Xusrav shohning o'zi ko'cha bezori bo'lgani uchun, Xusrav shohning o'zi qaroqchi bo'lganligi uchun o'zini qo'l ostidagilardan na insoniylikni, na qonuniylikni talab qila olar edi. Chunki qanday qilib qonun buzuvchi inson qonunni boshqalarni talab qila olsin? Va qo'shin orasida itoatsizlik avj olgan edi. Ular garchi Boburga o'zlarini taslimiyatlarini izhor qilgan bo'lsalarda, hali itoatsizliklari bor edi, ularning tabiatlarida bor edi. Bir-bir bilan janjal qilish, urushish, qo'shin kirib borgan joyda xalqni talon-taroj qilish tabiati bor edi bu qo'shinda. Va ana shu tabiat g'olib kelib, Xusrav shohning, demak, bebosh askarlari Boburga itoat qilsalarda, shahardan chiqib ketayotgan Kobul hokimini yo'lini to'sadilar. Va sen yo butun mol-mulkingni bizga tashlab, keyin chiqib ketasan yo seni o'ldiramiz, deyishadi. Holbuki Zahiriddin Bobur Kobul hokimiga barcha mol-mulki bilan sog'-salomat chiqib ketishiga kafolat bergan edi. Va bu holatni, demak, bartaraf qilish uchun Qosimbekni yo'llatadi Bobur. Ammo Qosimbekning, demak, gapi o'tmaydi. Qosimbek borib, yigitlar, qo'yinglar endi, nima qilasizlar? Podshohimiz shunaqa kelishibdi deb yumshoq gapiradi. Sen damingni ol. Nega bizga sen aql o'rgatyapsan? Bor yo'lingdan qolma, deyishadi ular. Keyin Boburning ukasi Nosir Mirzo keladi. Mana podshohning ukasi keldi, deydi. Nosir Mirzoga ham quloq solishmaydi va Zahiriddin Muhammad Boburni o'zi boradi va borgandan keyin aynan shu ishni boshlab turgan o'sha yerdagi bebosh navkarlarni 2-3 tasini boshini o'sha ondaya uzib tashlaydi Bobur. Va hamma darhol o'z-o'zidan yo'l ochib Kobul hokimini chiqib ketishiga sharoit yaratiladi. Ya'ni o'sha paytda yo'q Bobur o'zini kimligini ko'rsatgan va bu bilan hazillashib bo'lmasligini hamma darhol fahmlagan. Bu Boburning shaxsiyatiga xos bo'lgan bir kichik nuqta edi. Hali bu kabi voqealarni biz juda ko'pini ko'ramiz. Masalan, Boburni aynan o'ziga isyon qilib kelgan afg'onlarni qanday jazolaganligi, deylik, o'ziga isyon qilganlarni, deylik, o'sha bir quloch miqdordagi qoziqqa qizdirib qanday o'tkazib jazolaganligi, boshlarini o'zi bu boshlardan minora qurganligini Bobur ochiq-oshkor keyingi sahifalarda bayon qilgan. Bular bilan sekin-sekin tanishib boramiz. Ya'ni bu tarixni, ya'ni oldinroq o'tib bu sahifalar nima uchun esladikki, ya'ni Qosimbek ul fursatda keldi degan ma'noda Xusrav shohga nima uchun o'tib ketgan edi. Endi Xusrav shohni oldidan keldi, Xusrav shohdan taslim bo'lib keldi. Yana burnog'idek o'q, rioyat va shafqat qildim, deyapti Bobur. Ya'ni xuddi avvalgidek o'q degan so'z keladi, o'q bordim deydi. Boburni ham o'q keladi, bu aniq degani, shubhasiz degani. Ya'ni burnog'idek o'q rioyat va shafqat qildim degani shubhasiz aniq va ravshan unga shafqat ko'rsatdim, rioyasini qildim. Turkman xazorasini darayi xushda chopqonda Qosimbek bo vujudi qarilik yigitlardan yaxshiroq yurgan jihatidan Bangish viloyatini juldu berdim. Demak, Turkman xazorasi degan joyda, Turkman xazorasi bu bir joyni nomi. Bu Amudaryodan o'tgandan keyin Turkman cho'llari keladi-da, Turkman hazorasini. Xo'p, darayi xushda, demak, xush degan darada, xush degan darada chopkanimda, urush qilganimda Qosimbek bovujudi qarilik. Demak, bovujudi qarilik degani qarligi bo'lsa ham, yigitlardan yaxshi yurgan sabablik, ya'ni yigitlardan ham yaxshiroq shiddat ko'rsatgani uchun Bangish degan viloyatni unga juldu berdim, ya'ni unga boshqarish uchun Bangish degan viloyatni topshirdim, deyapti. Demak, o'sha paytda ancha qarib qolgan ekan. So'ngra Kobulga kelganda Humoyinga bek atka qildim. Keyin Kobulga qaytib kelganimdan keyin, urushdan keyin Humoyinga bek atka qildim. Zamini dovarni olgan fursatlarda Tengri rahmatiga bordi. Demak, ko'rib turganimizdek, avvalgi suhbatlarimizda ham ta'kidlab o'tdik. Bobur o'zi hurmat qilgan odamlar o'lsa, Tengri rahmatiga bordi deydi. Agar hurmat qilmagani bo'lgan bo'lsa, o'ldi deb yozadi. Demak, Tengri rahmatiga boribdi. Ana endi uning sifatlarini aytayapti. Musulmon va mutadayyin. Mutadayyin va muttaqi kishi edi. Musulmon edi, mutadayyin edi. Ya'ni taqvodor edi, Allohdan qo'rquvchi, ibodatlarini doim bajaruvchi edi va eng muhimi shubhalik taomdan parhez qilardi. Ya'ni shubhalik taom, bilasizki, bizning tariqatimizda, deylik, Naqshbandiya tariqatida shubhalik taomlardan parhez qilish degan qoida bor. Bu nima degani? Ko'chada pishirilgan bo'lsa, o'zi pishirilishini ko'rmagan bo'lsa, o'zi tanimagan odam ovqat pishirgan bo'lsa, bu ovqatni yemaydi. Balki yo o'z qo'li bilan pishirib yeydi, yo o'zini ayoli, kelinlari, o'zi tanigan, bilgan odamlar taom qilib bersa, uni yeydi. Qolgan ovqatlar uchun hammasi shubha bo'laveradi va uni yemaydi. Bu tariqat, demak, mansub tariqatga mansub bo'lgan odamlarning odati yoki odobidan bir namuna. Aynan mana shu narsa
Qosimbek de bor edi. Ro'yi va tadbiri bisyor yaxshi edi. Demak, ro'y bu ray. Tadbir, ro'yi va tadbiri yaxshi edi da murod. Tadbir degani bu nima? Ana tadbir, tadabbur degan so'z bor. Masalan, Qur'on tadabbur qilib o'qi deb aytadi. Tadbir deganda biz go'yoki hozir maktablarda o'tkaziladigan yig'ilishlarni tushunib qolganmiz, to'g'rimi? Bayram tadbirlari deydi. Yo'q, aslida tadbir nima? Insonning miyasida tadbir bo'ladi va tafakkur bo'ladi. Ya'ni fikr bo'ladi va dabir bo'ladi. Dabir degan so'z bor-da, o'zidagi dabir. Tafakkurning o'zidagi fikr. Fikr bilan dabirning nima farqi bor? Fikr masalan kelajak haqida fikr qiladi, o'tmish haqida fikr qiladi, biror insonning yaxshi yomonlik haqida fikr qiladi. Mana shu o'yinning nomi fikr deyiladi. Dabir tadabbur degan so'zning ma'nosi biror narsani amalga oshirish uchun o'ylanadigan o'yin nomi bu dabir deyiladi. Shuning uchun tadbir ko'rdi degani biror bir kelayotgan xavfni oldini olish uchun, biror bir ishni amalga oshirish uchun, biror bir amaliy harakat qilish uchun o'ylangan fikr reja nomi tadbir. Endi bu yerda ra'yi va tadbiri yaxshi edi murod, demak Qosimbek Qavchinning tadbiri, ya'ni biror bir masalada maslahat berishi, biror bir muammoni yechishda fikr aytishi yaxshi bo'lgan. Xeyli mutoyiba qilar edi. Demak, mutoyibasi bor, biroz hazilkash edi. Bovujudi kim ummiy edi. Eng qizig'i ummiy bo'lgan. Ya'ni ummiy degani harf tanimaydigan omi odam bo'lgan. Xushtabona zarofatlar qilur edi. Ammo zarofat, ya'ni hazillari bor edi, chiroyli-chiroyli gaplari bor edi. Garchi harf tanimasa ham, o'qishni bilmasa ham. Qiziq bir ma'lumot, butun boshda Qosimbek Qavchin o'qish bilan yozish bilmagan ekan. Ummiy bo'lgan ekan. Demak, keyingi umarosi, demak, Boboqul Bobo Alibek. Bu bilan ham tanishib qo'ydik. Umar Shayx Mirzoning amirlaridan biri Boboquli Bobo Alibek edi. Shayx Ali Bahodirning naslidan edi. Shayx Mazidbek o'lgandan so'ng ani menga bek atga qildilar. Sulton Ahmad Mirzo Andijonga cherik tortqonda Sulton Ahmad Mirzoga kirib O'ratepani berdi. Sulton Mahmud Mirzodan so'ng Samarqanddan qochib kela turganda O'ratepadan Sulton Ali Mirzo chiqib urushib bosib o'ldirdi. Zabti va yarog'i yaxshi edi, navkarni yaxshi saqlar edi, benamoz edi, roza tutmas edi, zolim va kofirvash kishi edi. Demak, bu Sulton Boboquli Bobo Alibek haqidagi Boburning chizgilari. Birinchisi, Ali Bahodir degan insonning naslidan, Shayx Ali Bahodir degan odamning avlodi. Boburni dastlabki tarbiyachisi bu Shayx Mazidbek edi. Shayx Mazidbekning o'limidan so'ng uni Boburga bek atga, ya'ni tarbiyachi qilib tayinladilar. Sulton Ahmad Mirzo Andijonga cherik tortib keldi. Bilasiz, Samarqand podshohi Umar Shayx nakasi. Mana shu o'rinda Boboqul Bobo Alibek unga, ya'ni o'zini podshohiga Umar Shayxga, Zahiriddin Muhammad Boburga xiyonat qildi. O'ratepani Sulton Ahmadga topshirdi. Va yana bir voqealar ro'y berdi. Sulton Mahmud Mirzodan so'ng Samarqanddan qochib kelib turganda, demak, Sulton Ahmad Mirzoga O'ratepani topshirgandan keyin Samarqandga borgan deb tasavvur qilishimiz mumkin. Samarqandga borgan, Samarqandga Sulton Mahmud Mirzodan so'ng, demak, Samarqandda Sulton Ahmaddan keyin Sulton Mahmud podshohlik davri bo'lgan. Va undan keyin Samarqanddan u qochgan. Mana qochib kela turganda deyapti. O'ratepada Sulton Ali Mirzo chiqib, Sulton Ali Mirzo degan odam chiqdi va u bilan urushdi va o'ldirdi. Demak, Boboquli Bobo Alibekning taqdiri shunday tugadi. O'zi kim edi? Zabti va yarog'i yaxshi edi. Ya'ni jangchi odam bo'lgan. Zabtidan murod demak, kuchi yaxshi bo'lgan, yarog'i, qurollari yaxshi bo'lgan. Navkarni yaxshi saqlar edi. Demak, qattiq qo'l zolim bo'lganligidan navkarni yaxshi saqlaydi-da. O'z vaqtida uyg'on deydi, soat 5 da masalan, yugurtiradi, jang qildiradi, navkarni yaxshi saqlaydi. Yaxshi, nimaga moyana beradi, oylik beradi, kayfu safosi uchun sharoit yaratib beradi. Navkar shu bilan yaxshida, xursand. Benamoz edi, ammo benamoz edi. Roza tutmas edi, zolim va kofirvash kishi edi. Demak, ba'zi bir harakatlari kofirga ham o'xshab ketgan. Yana biri Ali Do'st Tog'oy edi. Ali Do'st Tog'oy. Sag'richi tuman beklaridan edi. Agar yodingizda bo'lsa, Sag'richi tuman beklaridan Eson Davlat begim bo'lardi. Eson Davlat begimni Yunusxonga olib berishgan edi. Mening onamning onasi Eson Davlat begimga urug' bo'lar edi. Umar Shayx Mirza zamonidan men ko'proq rioyat qilib edim. Iligidan ish kelur dedilar. Bu necha yil kim mening qoshimda edi, hech andoq ishi zohir bo'lmadi kim desa bo'lg'ay. Sulton Abu Said Mirzoga xizmat qilganda qilg'on davrida yadachilik da'vosini qilur edi. Qushchi edi. Yaramas axloq va atvorli kishi edi. Baxil
va fitna va zumuxt va munofiq va xudbsand va qattiq so'zlik va sovuq yuzlik kishi edi. Hali bir ilmiy tadqiqot qilish kerak. Bobur Mirzo odamlarni portretini chizganida ularni axloqini qanday so'zlar bilan ifodaladi degan savolni qo'yish kerak va qanday tabiatli insonlarni maqtagan. Boburni yonida o'zi kimlar yurgan desangiz, mana Hasan Qosimbekni maqtayapti, namozxon deyapti va kimni yomonlasa benamoz, kofirvash, zolim va hokazo shu kabi demak sifatlar bilan sifatlayapti. Do'st Ali Do'st og'oyi Sag'richi tuman beklaridan Boburni onasining onasi, ya'ni buvisi Esan Davlat begimning urug'i, shuning uchun tag'oyi deyishadi. Umarshayx Mirzo zamonidan deb aytayapti. Ya'ni 12 yoshgacha o'zi Umarshayx Mirzo zamoni bo'lgan o'zi. Demak, shu 12 yoshidan avvalroq men deyapti, do'st tag'oyini rioyat qilar edim deb aytayapti. Demak, yoshgina bola, 11-10 yoshli bola, demak, kimnidir rioyat qilishni bilgan ekanda, kimgadir hurmat ko'rsatish, kimgadir sal jazo berish kerakligini fahmlagan odam ekan. Iligidan ish kelur dedilar. Sababi nima desa, qo'ldan ish keladi, juda ham usta odam deb aytishgan ekan. Bu necha yilki mening qoshimda edi va shu sababli Boburni qoshida yurgan, ammo hech andoq ishi zohir bo'lmadi kim desa bo'lg'ay. Bir aytish mumkin bo'lgan biror bir ish ko'rsatmadi. Mana avvalgi amirlarni ko'rsangiz, navkar saqladi deb aytayapti. Zabti yaxshi edi, yarog'i yaxshi edi. Urush qildi, chopqun qildi, u qildi, bu qildi, hammasini qahramonligini sanayapti, ammo buni bir aytsa bo'ladigan ishi yo'q deyapti. Demak, firibgarlardan biri bo'lgan. Buni keyingi ma'lumot ham tasdiqlaydi. Sulton Abu Said Mirzoga xizmat qilgan davrda yadachilik davosini qilaverdi. Yadachi degan kasbni bilasiz, yada degan tosh bo'ladi. Tosh bo'ladi. U toshga dam solinadi. Bu shamollar odat aslida, shamollarniki. Toshga dam solinadi va go'yoki dam solaversa, dam solaversa shu yada degan toshga yomg'ir yog'ib ketadi. Va shu ish bilan shug'ullanadigan odam yadachi deydi. Demak, yadachiman menda da'vo qilib yurar ekan, demak mana shundan biz sezib bo'ladiki, bir kazzob firibgar odam bo'lgan. Qushchi edi. Endi qush boqish kim ishi, bilasizmi o'zi? Qush boqsa ham bekorchilik ishi bo'ladi, ochig'ini aytganda. Qo'ldan boshqa hech ish kelmagandan keyin qush boqib odamlarni aldab yuradi. Qushchilar eshitib tag'in xafa bo'lib yurishmasin. Qadimgi qushchilar haqida gap ketyapti bu. Hali qushchi degan odam bo'lgan. Endi u podshohni qushlariga qaragan. Mirzo Ulug'bek davrida ov qushlariga qaragan, ha. Umarshayx Mirzo qushni boqishi. Ha. Endi haliga qushi o'ziga odat qilib umrini qushga sarflayotgan erkak kishining ishi emas-da, ochig'ini aytganda. Erkak kishini tovuq boqib yursa, qush boqib yursa nima endi bu? Ochig'ini aytganda to'g'ri kelmaydi-da, kattaroq ishlar qilish kerak-da. Yaramas axloq va atvorlik kishi erdi. Baxil va fitna, zumuxt va munofiq va xudpisand va qattiq so'zlik va sovuq yuzli kishi edi deb. Shuncha demak, malomatlarni yog'dirib tashladi. Bechara Ali Do'st og'oyining ustidan. Xo'p. Demak, yana bitta amir bilan tanishib qo'yaylik. Yana bir Vays Lag'ari edi. Shu bilan keyin suhbatimizni bugungi kunda tugatsak ham bo'ladi. Yana biri Vays Lag'ari edi. Samarqandlik to'qchi elidan edi. Umarshayx Mirzodan so'ngralar hayli muqarrab bo'lib erdi. Mening bilan qazo qillik yillarida bor edi. Ray va tadbiri xeyli yaxshi edi. Bir nima mufattin edi. Deb bo'ldi. Mana shu qisqacha ma'lumot. Qisqacha eslab ketyapti. Demak, Samarqandlik to'qchi degan eldan bo'lgan, to'qchi degan qavmdan bo'lgan. Umarshayx Mirzo vafot qilgandan keyin muqarrab, ya'ni biroz Boburga yaqin bo'lgan va Bobur ko'chmanchilik paytlarida, ya'ni surgunda yurgan paytlarida Bobur bilan birga bo'lgan. Ra'yi va tadbiri xeyli yaxshi edi. Demak, maslahatlari biroz yaxshi bo'lgan. Bir nima mufattin edi. Nimadir fitnalangan joyi bor degani bu. Mufattin degan fitnalangan. Nimadir fitnasi bor edi, deyapti. Lekin nimaligini Boburni o'zi ham aytmayapti. Demak, buguncha demak, Zahirda Muhammad Bobur qalamiga mansub Boburnomadan o'qiladigan sahifamiz shundan iborat. Alloh taolo eshitganlarimizni manfaatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.